Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Avvalo, ana shunday imkoniyatlarni yaratib, bizni muyassar qilgan Alloh taologa behisob hamdlar bo'lsin. Ustozam, er-xotin odoblari mavzusida erkak ayoliga nafaqa ajratishi kerak deyilgan. Ya'ni bunda erkak ahliyasini yedirib ichirishi, kiyintirib, ehtiyojlarini qoplashi nazarda tutiladimi? Yoki alohida oyma-oy bulardan tashqari moddiy biror belgilangan nafaqa berishimi? Shularning o'zi nafaqa hisoblanadimi? Shuni oydinlashtirib bersangiz. Ulamolar fiqhiy masalalarni yozishgan paytda 5 xil narsaga nafaqa berish kerakligini aytishgan. Bu 5 xil narsa o'sha taomiga, ichimligiga, ya'ni oziqasiga, maskaniga, libosiga va xodimga, uyda ishlatadigan xodimiga, undan tashqari uy jihozlariga berish kerakligi aytilgan. Buni ba'zilariga Qur'ondan, sunnatdan dalil keltirishgan, masalan, maskan masalasida, kiyish, ichish masalasida, libos masalasida oyat hadislar vorid bo'lgan. Lekin xizmatkor va uy jihozlarini urfga qarab olishgan. Biz shariatni oladigan asoslarimiz Qur'on, sunnat, ijmo, qiyosdan olamiz, shu bilan birga urfdan olamiz. Ya'ni urfda nima joriy bo'lgan bo'lsa, o'sha shariatga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, shariatda olinadi. Mana shu haqiqatni joriy qilayotgan paytda ko'pincha urfga qarashadi. Odamlar orasida o'sha mintaqada nima tarqalgan, nima odat, nimasi muvofiq. Shuning uchun o'sha paytda masalan ko'pchilik xodim ishlatgan. Hozirgi paytda xizmatkor ishlatmaydi hech kim. Demak, ularni talabi bo'yicha u paytda olib berish kerak bo'lingan, hozirga kelib olib berish kerak bo'lmayaptimi? Endi hozirgi kunda umumiy odatga qarab chiqarish kerak bu hukmlar. Hozirda ming afsus bilan aytamizki, ahli ilmimizda sal qotish bor, ishlab chiqarishlar bo'lmayapti, diyorimizga mos fatvolar bo'lmayapti. Fatvo berishlar kerak. Hozirda ham maskan bilan ta'minlash kerak, libos bilan ta'minlash kerak, yemoq ichmoq bilan ta'minlash kerak. Endi hozirgi kunda nimalarga ko'proq ehtiyojimiz tushyapti? Masalan, dori-darmonga bo'lsa, un bilan ta'minlash kerak bo'ladi va ayollar eri ertalab ishga chiqib ketgandan keyin qaytib kelguncha ming xil xarajat chiqadi. O'zi xohlasa-yu xohlamasa, ko'chaga chiqib bir ishini bitirib kelish kerak bo'ladi, o'zi bozor qilib kelish kerak bo'ladi yoki bolalarini ta'limga olib borib kelish kerak bo'ladi. Shulardan xulosa qilib, oyiga, ayoliga zaruriy xarajatlarga oylik ajratsa joiz. Shuni targ'ib ham qilinadi. Agar ulamolarimiz hozir o'rganib buni fatvosini chiqarishlar kerak bo'lsa, shu fatvoga ehtiyojimiz bo'ladi, Alloh taolosi.